Salom do'stlar, siz bilan Dahshat MMA kanali. Hozirgi video UFC May olamidagi oxirgi xabarlar haqida gaplashamiz. Albatta, video kechqurun chiqmoqda, shu sababdan tarqalish uchun bitta dahshat like bosing. Men bo'lsa boshladim. Hammaga rahmat. Video AjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. UFC prezidenti Dana White boshqa promotionlar bilan hamkorlikda jang qilmasligini haqida gapirgandi. Afsonaviy referi Jon McCarthy bo'lsa bunga fikr bildirdi. Bu narsa isbotlanganki, bu haqiqat emas. Ko'pkini misollar bor va ulardan eng yaxshisi bu Fyodor Emelyanenko. U juda ham yaxshi edi va UFC'da jang qilishga arzir edi. Ammo u ba'zi bir narsalarga ko'z yummaslikka qaror qildi va bu narsa bo'lmadi. Dana xato qilmoqda demayman, ammo uning hamma eng zo'r jangchilar faqatgina UFC'da degan gapiga qo'shilmayman, chunki bu haqiqat emas. U yolg'on gapir moqta demoqchi emasman. U faqatgina, ya'ni bu va jangchi bulardan istisno demayapti. Bir paytlar Fyodor 100% ga eng muhokama qilingan jangchi edi va og'ir vazndagi eng raqobatga ega jangchilardan biri edi. Hozir bo'lsa vaqtlar o'zgardi. U katta ligaga o'tmagani bu katta yo'qotish deb o'ylayman. Bu Dan yoki boshqa odamning xatosi demayman. MMA ko'p janglarni yo'qotdi. Ya'ni o'sha payt Fyodor o'tsa juda ham yaxshi bo'lardi. Ya'ni o'sha payt uchun muhim narsa kerak edi. Ya'ni jungli qiroli kim? Do'stlar, shaxsan mening fikrimcha hozirda UFC bu eng kuchli liga, lekin yarim og'ir vazn keladigan bo'lsak, u yerda hozir Vadim Nemkov bor va hozirda u UFC'dagi xohlagan yarim og'ir vaznni oladi deb o'ylayman. Do'stlar, bunga o'zingizning fikringizni bildiring. Sizning fikringizcha dunyodagi eng kuchli liga qaysi va yarim og'ir vazn haqida nima deb o'ylaysiz? UFC'ning top va o'rta vazn Jared Cannonier Chimaev haqida fikr bildirdi. Mening fikrimcha, sen tepaga chiqishing kerak. Qandaydir ma'noda bizni biznesni tushunaman. Chimaevga titul jang yaxshi ko'rinmaydi, bu aniq. Ammo u nima qilish kerakligini bilmayman, yana titul olish uchun. Alex Pereira 2-3 ta jang o'tkazdi, undan keyin titulga ega chiqdi. UFC'da albatta o'zining har doim rejasi bo'ladi. Mening fikrimcha, agar Chimaev titul jangni xohlasa, u top 10 dan kimdir mag'lub qilish kerak, ya'ni top bo'lishi uchun. Va u man Robert Whittaker yoki Israel Adesanya bilan jang qilish kerak deb aytib o'tdi Cannonier. Do'stlar, hozirchalik o'rta vaznda titul jangida nima bo'lishi hali noma'lum. Hamza Chimaevga bu jangni berishmayapti, ammo keyinchalik nima bo'lishini ko'ramiz. Haqiqatan ham top voy jangchi bilan jang qilsa yaxshi, lekin titul jangni ham darrov berishsa unga juda ham qulay bo'lardi. Do'stlar, bu haqda o'zingizning fikringizni bildiring. Bu paytda bo'lsa MMA analitiki Michael Bisping Conor Jorge Masvidalga qarshi qaysi juda ham yaxshi bo'lishini aytib o'tdi. Men Conorni zo'r jang bo'ladigan jangni ko'rmoqchiman. Men u bilan kurashmoqchi bo'lgan odamni ko'rgim kelmayapti. Mening fikrimcha, u 170 funtda jang qiladi. Men uni yaxshi jangni ko'rgim kelmoqda. U bilan yuzma-yuz duch keladigan bola bilan jang qilishni xohlayman va zarbalar olishdan qo'rqmaydigan. O'ylaymanki, Jorge Masvidal shunday jangchilardan. U tezkor, texnikali, McGregorga o'xshab trash talk qiladi. Pay-per-view sotish uchun bu juda ham zo'r deb aytib o'tdi Michael Bisping. Shon O'Malley ham bu paytda o'zining variantini bildirdi. McGregor uchun katta jang, biz pay-per-view sotish haqida gapirmoqdamiz, bu yaxshi savol. Men buni Diaz deb o'ylayman. Bu katta jang bo'lgan bo'lardi, ammo real qarasak, bu Jorge Masvidal bo'ladi. Mening fikrimcha, Michael Chandler bu katta ism. Bu bolada variantlari bor, ammo hali jang yo'q deb aytib o'tdi Shon O'Malley. Do'stlar, bilmadim, Shon O'Malley mana shu Diaz haqida hazillashdi. Albatta, u bilan jang juda ham yaxshi bo'lardi, lekin biz Nickning oxirgi jangini ko'rganmiz, umuman formadan chiqib ketgan. Shu sababdan hozir men olam faqatgina Jorge Masvidal va Michael Chandler ismini aytishmoqda. Do'stlar, bunga o'zingizning fikringizni bildiring. Conor McGregor yozni oxirlariga qaytish rejalashtirilgan va ko'pchilik odam bu Michael Chandler bo'ladi deb o'ylamoqda. Conor McGregorni sizning fikringizcha keyingi raqibi kim bo'ladi? Bu haqda albatta, do'stlar, hammalaringiz fikringizni o'qiyman. Do'stlar, siz bilan Dahshat MMA kanali bo'ldi. Yoqqan bo'lsa like bosing, yangi bo'lsa kanalimizga obuna bo'linglar.